عاشقم، قیاش دوست و قباشجم. Assalomu alaykum aziz muxlislar, mana bugungi yig'ilishda Inglistonning ayrim shaharlarida bo'lgan turkiy xalqlar va o'zbeklar ishtirok etgan edi. Bu yerda asosiy mavzular madaniy faoliyatlarni kuchaytirish haqida bo'lgan edi. Bu anjumanning yangi boshlig'i ham tayin etildi. Anjuman biz voqean faol bir anjuman, ki biz Zoom tariqadan bo'lsin, ona tili va ko'p unam berganimiz uchun haftaning 2 kuni biz o'zbekcha va turkcha, Istanbul turkchasi darslarni peshil tabiz, uning dishiga boshqa biz ko'pcha faoliyatlarimiz borki, konferanslar olamiz yo ulug'vorlarimizni, bobolarimizni tug'ilgan kunlarini qutlaymiz, undan dishiga boshqa xotin-qizlar uchun ko'p programmalarimiz bor Zoom tariqadan, Samon yo'li programmi va bularni biz pesh etmoqdamiz. Men tushunamanki, Londonga va yo Inglistonga faol tarin anjumanlardan biri ota uyushmasi deb tushunaman. Endi mana bugungi mahfildan ko'zlangan maqsadlardan biri ham Navruz bayrami edi. Lekin bu yerda ko'proq ishtirokchilar Inglistonning turli shaharlaridan bo'ldi. Keyin mana bu Afg'onistonning hozirgi vaziyatida ham biroz nazar tashlandi. Ya'ni shunga asoslanib bu kabi madaniy faoliyatlar ko'proq kuchaytirilsin degan fikrni bildirdilar. Endi kelajakda sizlarning barnomalaringiz nima? Biz qila olamizki, tashqariga bo'lgan xotinlarga, Afg'onistondagi bo'lgan ayollarga biz ko'proq birdan faoliyatlarimiz qilib, biz ularga yordamimizni yetishtira olsak va ki bu bo'la oladiki, biz har nigoh ularda qo'llardan tutsak va biz ki hola internet ko'p peshraf qilgan faollanma joyiga biz bu tariqdan va yo boshqa tariqlardan biz qila olamiz, xotinlarimizga ko'proq dastak bersak va faoliyatlarimizni ko'proq davom bersak, shundoqki hozir aytdim, ona tili bizga ko'proq unam beramiz. Keki berga Inglistonga ko'p oilalar kelganlar, ona tillarini berga balalar dunyoga kelgani uchun ona tillarini bilmaydilar. Masalan, biz ularga ko'proq qo'shiq qilamiz. Bu ko'proq bizadi bu mahfillarda yo'lga tayilganimizdan sabablardan biri shuki, biz balalarimizga bir o'rnak bo'laylik, bir misol bo'laylik. Ular bizlarga qarab, undan keyin kelajakka aynisini davom bersinlar. Urf-odatlarni saqlab qolish va bizlarki bu biz Afg'onistonga kichiklikdan ko'rganmiz ichi bo'lmasa, ammo bu yerga bizada bolalarimiz dunyoga kelgan, ular ko'plari bilmaydilar. Va bizda bu yerga bu nima ishlar bilan, ko'rsatishlar bilan ularga ko'rsatamizki, bizada kulturimiz nimada, farhangimiz nimada va biz bir katta bir madaniyatdan kelganmiz deb va bu kiyimlarimiz bilan bo'lsin yoki boshqa faoliyatlarimiz bilan biz ularga bir o'rnak va misol bo'lamiz. Endi aniq bir necha tasdan ot tutsangiz, qanday faoliyatlar sizlar qilmoqchisiz sizlar kelajakda? Faoliyatlardan biri shuki, biz birdan moddiy undan biz qancha ularga yordam bera olamiz, ki bitta adaflarimizdan shu biri shu. Undan boshqa biz kitoblar chop qila olamiz, ki qonlarga yetishtirsak, ularga bersak. Va diga biz internet tariqidan qancha yordamimiz bo'la oladi? Biz qila olamiz, ki bir konferans to'lsak, ularni yig'sak va bu tariqlardan biz yordam bera olamiz ularga. Endi mana bugungi bo'lib o'tgan mahfilning asosiy nuqtalarini aytib o'tsangiz, sizga qiziq bo'lgan tomonlarini aytib o'tsangiz. Bu yerda o'zbeklar albatta mayda bolalar o'z tiliga o'rganmoqda kushish qilgan edi. Har birisi ona tilda o'qir edi va har birisi ona tiliga qiziqqan edi va ikkinchi mavzu ham har birisi so'zlar edi va ko'proq bular farhanglarini, ya'ni kichkinadan to kattagacha biz mintaqa, ya'ni Ingliston bo'lsa ham bular farhangni, hoyatini saqlab kelganda bu yerda ko'rib va to ovqatdan olib to kiyimgacha va to gapirganlari hammasi o'zbek bo'lgani uchun menga juda ham qiziqarli edi. Gar ko'ngil bulbuldan bo'lsa jafo vaqti ajab, chun ko'rar ushbu siyor o'z payshondan jafo. Angla jono kim jafo qilmoqatotun yo'qchi. Men jafo boshdan nedan kim o'tdi imkondan jafo. Bu yerda qo'shiqlar ijro etildi, barchasi albattaki o'zbek tilida bo'ldi. Shuningdek taronalar bu barnomaning musiqa bo'limidan Yaqubiy janoblar shuningdek barnomada boshi qosh bo'lgan va bu barnomani bo'lib o'tish uchun asosiy hissa qo'shgan Boburbek biz bilan. Birinchidan Yaqubiy janoblarga savolni beramiz. Albattaki bu kishi bir amatör musiqachi, asl kasblari
boshqa bo'lgan musiqachi bo'lmagan. Birinchidan bu kishidan so'raymiz, endi mana bugun barnomani qanday ko'rdingiz, qanday hissetdingiz? Bu birinchi martaba edi. Men bu raqam bundan bir katta bir ijtimoiyga ko'pchilik kishining ichiga chiqdim, o'qidim. Xo'p, kichik majlislarga o'tgan edi, vale bu avvalin bor edi, men bundan bir katta bir majlisga chiqdim. Endi mana sizning kasbingiz boshqa, lekin mana amator shaklda o'zbekcha qo'shiqlarni ijro etyapsiz. Bundan ko'zlagan maqsadingiz nima? Sherganda bizlarning community biz shu turk tabonlari, o'zbeklar, turkmanlar community sherga Inglistonga ko'paygan, xudovon bundan ham ko'ra ko'paydirsin. Va oyista-oyista bizlar ko'rdikki, sherga bir kambud bor, sherga bir o'zbek hunarmand, bir o'zbek ovozxon bo'ldiki, bizlar xo'p amator bizu shavqi o'qiymizu, vale ko'rdik kishilarga bizlarni da'vat qildilar, tashviq qildilar. Ato boshlab bo'lgan a'zolar degan ularni tashviq qilib so'ra, tasmoldiki bizlar ham shukacha isosay bizu qo'limizdan kelgan har hunarimizki bor ijro qilsa bizu xo'sh o'tsa. Mehmonlarga deb bir tasmoldik so'ra. Endi mana bunday bir katta barnomada ishtirok etish uchun ayrim musiqachilar katta tayyorgarliklar ko'radi. Sizga qancha oson kechdi bu barnomada musiqa ijro etishingiz, ayniqsa o'zbek qo'shiqlarda ijro etishingiz? Vala o'zi zo'r ish. Bizlar xo taqriban endi bir 3 haftadan beri tasmim oldiki mahfilga ishtirok qilamiz. 3 haftadan beri tayyorlik olamiz. 3 haftadan beri desangiz, xo'p, agar shu 3 hafta har oqshom ham agar men xotin balamni ko'rmagan desam ham yolg'on bo'lmaydi. Har oqshom mutavotir Boburjonda bir studiyasi bor. O'sha shoriga bizda telefon qilamiz Kambrijga. O'sha yerga keladi-yu, tamrinni praktis qiladi, mashq tamrin qiladi. Boburbek janoblariga kelsak, endi mana siz ko'proq mana shu mahfilni boshqarish uchun sa'y harakatlar qilgansiz. Buning ahamiyati borasida aytib bersangiz. Salom sizga va BBC televizion ko'rishlarga. Bu bizlarda Inglistonga o'zbek turkmanlar arasiga hech bir hozirgacha bir ovozxonimiz yo'q. Ko'p vaqtdan beri har dafa bizlar bu yerga mahfil oladi, boshqa Afg'oniston vatandoshlarimiz tilatamiz. Shundan bizlar Bezodjon Yaqubiy, Bobur Ulusi bor, bular ham amator praktis qiladi. Buni bizlar ahamiyati yo'q shu yerga bizga. Bularni bo'lishi mana shuki avval dafa bu majlisni yaxshi o'tkazdilar. Bu ko'p muhim bizlar o'zbek turkmanlarga. Ki mana endi inshaalloh xudo qilsinki mana bular davom bersin. Mana bizlarga endi bir o'zbek musiqa hunarmandlarimiz ham mana bu yerga topildi. Endi bundan ari bo'y inshaalloh. Bu ko'p muhimda bizlarga bergan. O'sha bir yo'q narsa bir xona xoli bo'ldi, o'sha inshaalloh bular to'ldirdi. Endi mana Bobobek janoblarini aytganidek, haqiqatan ham siz bu arsada o'z faoliyatingizni kuchaytirib, yana ham shunday musiqa barnomalarini o'tkazmoqchisizmi? Tabii. Xudo xohlasa, niyatimiz shudir. Qo'limizdan kelgancha o'zimizni ko'shish qilamizki, xo'p, mardimga har qancha ko'shish qilamiz, ularga loyiq bir ovozxonaga bo'la olsamiz deb o'ylaymiz inshaalloh. Endi Boburbek janoblar, mana bu yerda bugungi mahfilda ko'p afg'onistonliklar ishtirok etdi, ko'proq farhangli odamlar edi. Endi ularga sizning tavsiyangiz nima? Qanday qilib sizlar bilan birgalashib mana shu Afg'onistonda hozir mana bu bunday bir harakatlar to'xtab qolgan, ko'p madaniy harakatlar, farhangli harakatlar, ayniqsa mana shu musiqa bo'limida sizlar bilan qo'lni qo'lga berib mana shu bo'shlikni to'ldirish uchun harakat qilsalar? Bizlarga bular hammasi tabiiyki, ularda tashviq ko'maklari bor, faqat ular jon bizlar hamma biz ko'shish qilamizki mana bu ulusi janoblar, Yaqubjonlar deyadigan toza jonlarimizdan har kimki musiqaga aloqamand tashviq qilsak, tashviq va ko'mak qilsak, bular biroz o'zlarini yetishtirsin, bizlardan ko'proq bo'lsin hunarmandlarimiz. Endi bu arsaga bu Afg'oniston turklar uyushmasi a'zolari hamma inshaalloh ko'mak qiladi, ular tashviq bilan undan beramiz baxayr. Endi qanday ko'maklar qilmoqchisiz sizlar kelajakda mana shu arsani rivojlantirish uchun? Bularga ko'shish qilamizki, zaminani musoid qilsak,
که درس آلالسه رای جوانل بوسه بولگه درس آلالسه مثلا استاد خیرمت چاوش با امریکا دن بوله کلالت آنلاین درس برسه لن اوشند آخ که بزرد شهر بزرد کام برشگه بر جای بز با که کلب موزیک پرکتس کلده لورگه افته که بر روز بزن لندن نم ران استاد کلده کش قصه که شند آخ هر شارگه بار ایرلسه که جوانلر بز علاقه من بر سنف تزد سای بولگه اوزبیک خوشق لرده ورگه سای یعنی شندی برنامه لارنس پولیس دیگه بار مه؟ انشالله که پلان گه باره هم اولار دینده دوستلار تشک منم بونه عمل کلابس یعقوب جان اولار اوزبیک شایرلار اوزبیک متخصصلردن کوپراک با عرصه ده فعالیت آلی بارگن موسیقی عرصه است توقعلارنز انتظارلارنز نمه؟ خب بزدار خواهلایمز که بر ینیلیک هم بوسن ینیلیک بوسن تازه شایرلرده شیرلردن استفاده بولیب کمپوز بولالسا کشغلا اوزبک فشقه خوشق بسلسا دیگه تبیک منی استایبس و انشالله که خب همکاری زمین هست به شکل ده مساعد بوسه که اولاردن مستفید بولالسا بزیخش کنه رحمت اینده بابرگی بیک جنابلار منا بو یعقوب سیبایت یابدی که بیرده کتا کمچیلیک بار و بو کمچیلیک نی برطرف ایتیش چون سیزلر بران اش کلماخ چیزیزلر ما بر مدانی تشکیلات صفت ده بزله نیچه ایل ایلگاره بر کتاب چاپ کلی اوزبیک خلق کوشقلاره که همه اوزبیکی کوشقلارده شعرنه بر جای کلیب کتاب زده بوندن چاپ کلی ایکیت دی که انوشه کتاب لا بروز البته که ضرورتی باریده ویزاد جان اولوسی جناب لاره بلا همه اصلا اوشه کتاب تم استفاده شعرلدن استفاده کلی کوشقلارنه وقیده لن که انو بر کتا بر خدمت هده بولگه که همه استفاده کلا نتا اونا بو اوزبیک کشلا بشقه افغانستان آواز خالر بزلگه زنگ رده و کتاب تن تلایده که بزلن بر نیچه اوزبیک کش گرگن ایلی دیم در نوشه یعنی امید که موندن نریم شون داخل فالیان در بز کبراه بسن دوام بسن من آتو محمد الحمدی خوب خوش بلی من شون داخل وطن دارلان کردی خوب خوش بلی خوشتم بلی محفل دیم فرق نمیده من خوب فرقی بر محفل بولو گوتی دیابتر سیزگن نمه فرق بوریدی یعنی تمانی نمیدی یعنی تمانی شو که ایکیل قرانتیم بولده محفل قرولمادی خوب خوش بلی که ایکیل دنناره من بودر محفل آلدی یعنی آیلالا خوش بلده تپلالا خوش بلده ویز بز خوش بلده ایکیل دن بیره شنا بر محفل آل آلگانه بزیو قیده خوب خورسان بز شو محفل دن خوب خورسان بز شونو چن کم ازبک خاندالله یخشی وقیده کم چرایلی وقیده کم خورسان بز شنن کم خورسان بز